Mais game qui doit aller. Mana Facebook deb kanalimni nomini yozib qo'yganman. Bunda nima yozib qo'yganman? Nima? Endi biz Google'ga kirib olamiz. Albatta kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Doktora boshqatdan kiramiz. Kompyuterim unchalik kuchsiz. Kuchli emas, unchalik. Bo'lsa 30 GB'li. Deb qo'yaman. Hozir biz GTA 5ni qayerdan o'tkazamiz hozir? Hammasini ko'rsatib boraman. Mana do'stlar, Torrent guruhi saytiga ham o'tib oldik. Bosamiz Torrent guruhi saytiga. Bu saytni manzilini albatta opisaniyada qoldiraman. Men ko'p o'yinlar bor, bu yerda GTA ham bor. Albatta hozir yozasiz sizlar. Hozir biz GTA 5ni o'tkazishni ko'rsatyapman. Masalanlarda mana GTA 5. GTA 5 onlayn ham nima bu? De menga hozircha GTA 5ni kerak. GTA 5 kerak. GTA San Andreasdan bor bu yerda mana. Mesta mana shu 1 GB narsa deb yozib qo'ydi. Operating 9000. Şimdi qanday kompyuterlar ko'tarish? Windows 7, 8, 8, 10. Yaxshi. Bu yerda skachatam turibdi. Mana bu yerlarda mana. Nimasini ham ko'rib olishingiz mumkin. Mana rasmlari. Albatta bunga kompyuter Windows bir balo degan nimalarda kelish kerak. Kuchliroq bo'lishi kerak. Chunki biz 100 GB ni ketkizamiz.